Hammasi tayyor. Ertaga kelasizmi? Xotiningizga yetib qo'ymadingizmi? Tushunmadim. Nahotki xo'jayinim xiyonat yana ishxona deb yozib qo'yibdilar. Ha, onasi, ovqating tayyormi? Ha, tayyor. Ha, bo'ldi, suzarsan. Ha, aytgancha, ertaga bitta yangiligim bor. O'sha yangilik bizani hayotimizni butunlay o'zgartiradi. Shuncha yillik turmushimiz qancha qiyinchiliklarni boshdan o'tkazdik. Men sizga nima yomonlik qildim, dadasi? Bolalarimizchi? Bolalarimiz nima bo'ladi? Qayerga ketib o'tgan ekanmiz? Demak, shetda ko'risharkanda. Tush, onasi. Onasi, senga anchadan beri bitta narsani aytmoqchi edim. Yaxshi yomon kunimda birga bo'lding. Borimga ham, yo'g'imga ham chidading. Shu ijoz va oromgoh tomonidan qurilgan uylardan bittasini senga sovg'a qilmoqchiman. Voy dadasi, aytgan yangiligingiz shumidi? Men boshqa narsa deb o'ylabman. Ha, shu edi. Nima deb o'ylading? Kechaga SMS ko'rgandirsan-da, u ishxonamdagi bitta ukam edi. Mebellarni olib kelyotdi. O'shanga tayyor deb yozib yuborgan. Rahmat dadasi. Boringizga shukr. Rahmat. Ana, men bitta ko'rib chiqay-a, uyni bitta. To'xta. Faqat bo'lib to'lashga oldim-da. Mayli, muhimi birga bo'lsak bo'ldi. Sen güzel esersen sen, mense yolda deli sersen.